Buqalar qatoridan ketdik, xudo xolasa. Hafta kuniga yakshanba, 2025-yilning 6-iyul kuni. Buxoro viloyati Peshko'y tumani, Navoiy quruq mol bozoridan. Akalar buqalar qatoridan. Boybo, buqa qancha bo'ldi? Hormang. To'g'ri bumi? Shu, именно. 22 kami bor. 22 million so'm kami bu. Kelishadigan joyi bor akalar. Savdo ham qilinadimi? Ha? Savdo ham bo'ldimi? Savdo bo'ldi, 41 bo'ldi. U bilanmi? Ha, sherik. Xo'p, mana unisi bilan akalar ikkalasi 41 million so'm bo'libdi. Shu. Xo'p. Telefon nomeri bormi bu? Telefon nomeri bor. Ayting. 88lik. 88lik. 288 288 9905. 9905. Bo'ylari akalar 1.26 atrofiga chiqib qoladi. Buqa kichkina buqa emas. Akalar u yoqqa yemga oladigan variant buqalardan, xudo xolasa. Foydalanaman degan aloqaga chiqaverasizlar. Voy, ishlaringizga omad. Uyga yana bor, ha? Xo'sh, boy, bu qancha bo'ldi? Hormang. 18,5 million so'm kami bor. Savdosichi? 16,5, 17 savdogacha, o'shangacha bordilar. Telefon nomeri bormi? 93 686 68 28. Buqani orqa tomonini bitta ko'rsatamiz akalar, ishqiboz aloqaga chiqasizlar. Mana orqa tomonni ko'rinishi. Hozir birinchi ko'rsatgan buqamiz orqa tomonni ko'rinishiga e'tibor qilasizlar endi. Foydalanaman degan, yemga olishga tayyor varianti. Assalomu alaykum. Voy, voy, qancha bo'ldi bu? Qancha aytdingiz? 18. Xo'sh, bo'ylari 1.16. Savdosichi? 16,5 17. Demak, 16,5 17 million so'm bozor baho bergan. Bir yosharga yosh yetib yetmagan buqalardan. Telefon nomeri bormi? Bozoringizni bersin aka. Xo'p, дальше. Qancha bu? 23 kami bor. Demak, 23 million so'm kami bor. Buqani umumiy ko'rinishiga e'tibor qilasiz. O'ta tik varianti. Uylar 1.25, 1.26. Savdo ham qilinadimi? Qancha? 20 million, 21 million so'm bozor baho bergan. O'taman hozir. Xo'sh, telefon nomeri bormi? Qan ayting. 77lik. 246 246 12 12 34. Aloqaga chiqaverasizlar akamizga. Aka, bozoringizni bersin. Voy, voy, buqa qancha bo'libdi? Hormang. 19 kami bor. Ikkalasi ham sizdanmi? Ikkalasi ham bir xil narxi. Demak, 19 million so'mdan kami bor aytilyapti akalar. 34 million so'm bozor ikkalasiga baho bergan. Demak, berilmagan. Oftob uchun sizlarga uncha ko'rinmaydi akalar. O'sha hisobga old tomondan ko'rsam qoladi. 34 ga bermadingiz. Telefon nomeri bormi? Bor. Ayting. 94lik. 94 621 621 780. 17 80. Aloqaga chiqasizlar. Ikkalasini ham akalar bu yo'lbosdi bir xil. 1.20 plyus aka buqalarimiz mana. Xo'p. Дальше. Boy, buqa qancha bo'libdi? Hormang. Savollar. 20 million. Savdo ham qilinadimi? Qancha savdo qildi? 18, 18,5 million so'mgacha bozor baho bergan akalar, berilmagan. Umumiy ko'rinishiga e'tibor qilasiz. Bo'ylari 1.20 plyus akalar. Telefon nomeri bormi? Ayting. 91 244 244 63 64. 63 64. Aloqaga chiqasizlar, xudo xolasa. Narxlarda o'tib beriladi akalar. Boy, buqa qancha bo'libdi? Hormang. Qancha narxi? 20 million so'm. Savdo ham qilinadimi? Qancha? Demak, 20 million so'm narxi, 18 million so'm bozor baho bergan. Bu yoq tomondan ko'rsatamiz akalar, quyoshlik uchun ko'rinmaydi. Umumiy ko'rinishi e'tibordan zo'r. Akalar 4 so'm buqa mana. Orqa tomonni ko'rinishiga e'tibor qilasizlar. Sifati zo'r ekan buqani. Telefon nomeri bormi bu aka? Yo'qmi? Bozoringizni bersin. Xo'p, ketdik. Boyga buqa qancha bo'ldi? 22 kam bor. Savdo ham qilinadimi? 20 million 500 ga beramiz. Живой bersam uncha beramizmi, yo'qmi? Qanchadan? Kelishasiz. Telefon nomeri bormi? Ayting. 99 676 99 10. Demak, mana bu orqa tomondan ko'rinish. Umumiy ko'rinishiga e'tibor qilasizlar. Bo'ylari 1.25 akalar, plusi bor, minusi yo'q. Lachaklik mol ekan lekin. Xo'p, dalish ketdik. Xo'p. Oldingizmi buni? Sotildimi bu? Yo'q. Yo'qmi? Qancha ekan narxi? 18 yo'qdi bu. 18 kam bor, ha? Shu kishinikimi yo sizlardan? Bir bittamisilar? Egasi boshqa kishi ana shu yerdan. Hammasi Aha. bir kishi. Bu qancha? 18 kam bo'lib kesib beraman. 18 kam bu kelishtirib beriladi. Demak, nechta bu qo'y? Bu ham sizdan, bu ham sizdan, bu ham sizdan. Ha, 4 ta bu. To'rtinchisi qaysi? Hammasi bir xilmi 18 danmi? Yo bular farq qiladimi? Farq bor. Xo'p, bular akalar sal yirikroq bunga qaraganga. Buni savdosi qancha bo'ldi? 16 yarimlar bo'ladi. 16 yarimgacha bordilar. Telefon nomeri bormi? Telefon bormi? Bo'lsa bor, bo'lmasa shart emas. Telefon nomer yo'qmi? Bozoringizni bersin. Xo'p. Qancha savdo bo'lyapti? Savdo bo'lganimi? Savdo 22 yarim. 25 aytilyapti akalar, 22 yarim bozor baho beryapti. Demak, berilmayapti bu ham. Realni savdo bo'lyapti. 22 million so'm realni savdo bo'layotgan variant. Bu taroziga ham berasizmi? Ha. Qanchadan? 60, 60. 60 danmi? Telefon nomeri bormi? Bor, bor. Ayting. 90lik. 90lik 712 712 23 99. 23 99. Aloqaga chiqasizlar akamizga demak. Dalish ketdik. Boyvo savdo qilinadimi? Yo'qmi? Yo'q, savdo bo'lmabdi. Dalish ketdik. Bu yoqqa akalar yemlangan buqalar. Dalish yemlangan buqalar. Qayerga chiqadi bu video? YouTube'ga chiqadi to'g'ri. Qancha aytyapsiz buni? Sizdanmi? Oldingiz baraka qildingizmi? Qanchaga baraka qildingiz? 200 kam 19. 200 kam 19 million. Xo'p, 200 ming so'm kam 19 million so'mga baraka bo'lgan qoladan akalar, xudo xohlasa. Qayerdansiz, to'g'ri? Surxondaryodan kelib shu yerda bu qolib ketyapsiz. Yo'q, bu yerga yuk olib keldim. Aha. Mashinangiz bor demak, Isuzu. Shundaymi? Qani bizada arzon ekanmi yo baland ekanmi? O'zlaringiz bozorlaringiz bilan borib solishtirib ko'rgansiz. Qiziqdi. Ha, Xudo barakasini bersin, to'g'ri? Xo'p, baraka bo'lgan variantini ko'rsatdik. Akalar, sizlarga dalish ketdik endi xudo xolasa. Bozoringiz bersin, to'g'ri? Bu yoqqa dalish yemlangan buqalar. Bo'yvo qanchadan bo'ldi? Ha? 25 ga 27 dan. 25 ga 27. Unisi ham qilma. Demak, bular dalish yemlanadigan buqalar. Oz-moz yemlangan, ha? Savdosi qancha bo'ldi? Buni 22 yarim qildi. 22 yarim bunisiga. Ikkovini 24 24 yarim. Xo'sh, ikkitasini 24 yarimdan bozor baho bergan. Hozir orqa tomondan o'tib ko'rsatamiz. Boyvot telefon nomeri bormi? Taroziga ham beramizmi? Qanchadan taroziga? Oyog'iga beramiz, taroziga yo'q demak. Telefonni ayting. 91 311 70 87 aloqaga chiqaverasizlar akamizga. Akalar uchalasi ham boqishga tayyor. Bo'ylari 1.26, 1.27 atrofga chiqib qoladigan buqalar. E'tibordan zo'r. Xullas kalom olasiz, yemlab ketaverasiz bularni. Boy buva, assalomu alaykum. Sog'liqlaringiz yaxshimi? Boy buva qanchadan bo'ldi buqalar? Qanchadan so'rayapsizlar boy buva? 28 dan deyilyapti, 48 ga yo'q. 28 dan aytilyapti, 48 ga berilmayapti. Yo'q. Xo'sh, demak 24 million so'mdan berilmagan. Oz qo'shilsa beriladigan buqalar. E'tibordan zo'r ekan. Живой вес ga bermayganmi? So'ramadingizmi? Живой вес ga 60 ming so'mdan. 59 dedi. 60. 59 Ha. Bitta so'raganmi o'zlari? 59 dan beradi. Boy boy живой вес ga ham berasizlarmi buqalarni? Xo'sh, 58 ming so'mdan bozor baho beryapti. Akalar 60 ming so'mdan so'radi. Egasi 60 ming so'mdan so'ralyapti, akalar berilmayapti. Telefon bormi? O'zizniki bo'lsa bor, bo'lmasa yo'q aka. Beraman. Ha, 50lik yozing. 50lik. 003 49 49 aloqaga chiqasiz. Ibrohim akaga. Xullas, aloqaga chiqasizlar akalar, bugun kelishasizlar. 60 ming so'mdan taroziga so'ralyapti. Xo'p, akalar, o'zimizni местный parodalar. 60 ming so'mdan живой вес ga. Xo'p, chetniki sal farq qilyapti. 65 ga ham chiqardik, 70 ga ham chiqardik, 75 ga ham chiqaramiz akalar. Bu yo'g'i podsos varianti, 50% yemlangan variant bu akalar. U yoqqa ko'rsatganimiz hozir. Boyva buqalar kimdan ekan? Hormanglar, assalomu alaykum. Qancha ekan tova? Ikkalasi ham sizdanmi? Qanchadan aytyapsiz bularni? 35 ga 30. Savdo ham qilinadimi? Har xil. Qancha? Ana buni o'ylayana, ana buqani o'ylayana buqani. Hozir o'taman. Bunisi 30, bunisi 25 savdo bo'ldi. Bunisi 30, bunisi 25. Taroziga ham berasizmi? Qanchadan? Shu yil qatori. Yil qatori qancha? Mana chiqar narxi. Chiqar narxi degan telefon nomer bormi? Ayting. Telefon nomering ayting. O'zizga yo'qmi? Xo'p. Yoshroq. Aha. Telefon nomer bo'lsa aytinglar, bo'lmasa shart emas. 99lik. 137 0057. Akalar aloqaga chiqasizlar, xudo xolasa. Taroziga ham beriladi, xohlasangiz oyoqqa ham gaplashib olaverasizlar akalar. Andijon polkasiga.